Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, harakat qilamiz ayni shunaqa jonli efirlarni ko'paytirishga. Xo'p, bugun bitta do'stimiz bilan, demak, izohlarda kelisha olmay qoldik. Keyin xullas kalom o'sha kishi bilan hozir bahslashga harakat qilamiz. Afsuski hozir bu mavzu faqat O'zbekistonga bog'liq, o'sha Furqat tumanidagi Gulira'no Qosimovaga bog'liq. Chunki bu mavzu anchadan beri aylanib yuribdi. Meni fikrimga qo'shilayotganlar bor, qo'shilmayotganlar bor. O'shaning uchun hozir harakat qilamiz. Do'stimiz agar qo'shilsalar, hali ko'rmadim qo'shilganlarini. Xo'p, qo'shilibdilar, hozir qo'shamiz. Hozir qo'shilyapsizlar. Demak, bahslashni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Ishlar yaxshimi? Xudoga shukr, rahmat. Qanaqasiz? Xudoga shukr, rahmat. Umarxon, ismingiz adashmasam. Umarxo'ja. Umarxo'ja, uzr. Meni ismim Eldor. Xullas kalom, mana bu kishi bilan biz izohlarda ozgina tortishib qoldik. Xullas kalom aytayotdilarki, demak, biz ikki tomonni qo'llab-quvvatlayapmiz. Men boshdan aytib qo'ymoqchiman, biza nimani aytmoqchiman. Masalan, biza dushman emasmiz, biza deylik bir-birimizni qanaqadir yomonlash, shaxsiyatga o'tish niyatimiz yo'q. Endi oldindan masalan ko'rinib turibdi, deylik, baribir so'rab qolgan yaxshi, chunki men ba'zida diniy yo'qlar, musulmonlar bilan ham gaplashib qolaman-da. Masalan, azanishmasam, ikkalamiz ham musulmonmiz, alhamdulillah. Undan hech qanaqa nima yo'q, shubha yo'q. Ikkalamiz ham O'zbekistonlikmiz. Xo'p, O'zbekistonda endi masalan ba'zilar dinni qonundan ustunroq qo'yadiganlar bor, har xilda, xullas kalom. Lekin adashmasam, prosta hozir din haqida dinni aralashtirmay gaplashamiz. Mayli, lekin menimcha uni iloji yo'q. Endi qilingan kommentlar asosida demoqchiman-da. Shu paytgacha qilingan kommentlar asosida, afsuski, dinni ozgina baribir aralashtirishimizga to'g'ri kelishimiz mumkin, lekin biz ikkalamiz ham oldindan aytib qo'yamiz, ahli ilm emasmiz. Menimcha fatvo berishga da'vo qilmaymiz, din tomonlama. Prosta fikrimizni, o'zimizni o'sha tomonimizda aytishga harakat qilamiz. Xullas kalom, adashmayotgan bo'lsam, ikkalamiz ham voqeani ko'zimiz bilan ko'rmaganmiz. Xo'p, internetda tarqalgan o'sha materiallarni, videoni, ikki tomon izohlarini eshitganmiz. Xo'p, ikki tomon ikki xil izoh berishyapti. Hozirgacha bo'lgan voqealar hisobidan taxminan 9 oy o'tdi. Gulira'no Qosimovani o'zi voqeani hali ham to'liq tan olmayapti. Xo'p, ikkita o'sha Furqat tumanining boshlig'i va o'sha o'rinbosari qamalganidan keyin video tarqaldi. Video tarqalganidan keyin ayolga nisbatan, demak, to'g'ridan to'g'ri o'sha o'zing aybdorsan degan nimalar ko'payib ketdi. Diniy nima fikrlar ham ko'paydi shu haqida. O'sha demak, shu mavzuda hozir gaplashishga harakat qilamiz. Masalan, meni fikrim bo'yicha u yoqdagi narsa biz ikkalamiz ham bilmaymiz, lekin meni nima desam, masalan, qonun tomonidan kelishga harakat qilaman har doim. O'shaning uchun ham men hozir o'sha Gulira'no Qosimovani meni ishonchim shu ayolga nisbatan ko'proq, o'sha ichki ishlar xodimlariga nisbatan. Yana bitta narsani aytib ketmoqchiman. Masalan, deylik, ichki ishlar xodimlari haqida gapirilgan paytda men yoki bilmadim, boshqalar agar butun tizimni ayblayotgan bo'lishi mumkin. Men shaxsan butun tizimni ayblaganim yo'q. Butun tizim hammasi korrupsioner deganim yo'q. Hammasi mana shunaqa komprovat uyushtiradi deganim yo'q. Men faqat mana shu Furqat tumanidagi mana shu ishga aloqador o'sha operlar va o'sha boshliq va o'rinbosarlar haqida gapirayotgan bo'laman. Shunaqa qarang, sizni videoyingizda ichki ishlarga nisbatan qanaqadir adovatingiz yo'q, nohaqlik degan narsangizni men ko'rmadim. Bu yerda ikki taraflama ayblagansiz, soliqchi bilan ichki ishlarni. Ikkalasini kasriga bu ayol qolib ketdi degansiz. Shunaqa bo'lgan, to'g'rimi? Da. Men sizni ko'rmadim. Men nima videoga yoqmagan, qo'pol munosabat bildirganim nima bo'lgan? Ayollar qadri qiymati degansizda, o'sha ikkita soliqchi bilan ichki ishlar o'rtasida bo'lgan adovatni hisobiga ayollar qadri qimmati, nomusi toptaldi degansiz. Nomusi deganmisiz, hozir bu yerda eslab olmadim, lekin qadri qimmati degan. Sha'ni ori degansiz. Men jahlim chiqqani shu yerda bo'lgan. Nimaga? Men ichki ishlar o'tda oqlamayman, soliqni ham oqlamayman. Meni misol uchun hozir taxminim bo'yicha sizga aytaman nima bo'lganini. Birinchi Gulira'no o'zi qarz so'ragani, borganmi, nimadir ish qilib uyiga borgan soliqchini. Xo'p. Soliqchi kuzatuvda bo'lgan.
Xo'p. ichki ishlar etishi bo'yicha qo'shnim bo'lgan uyga har xil qizil olib kelib zapal qilgan, haqiqiy o'tda zapal qilgan. Xo'p. Haqiqiy zapal bo'lgan. Zapal bo'lgandan keyin Guliranoga bosim o'tkazilgan. Sen soliqchiga ustidan yozasan, meni zo'rladi, olib kelish qilib soliqchini nimadir qilmoqchi bo'lganda, balki o'tda urgandir. Men unisini bilmayman. Balki urgandir. Urgan bo'lishi mumkin. Agar Gulirano kalta yegan bo'lsa, zapaldan keyin kalta yeganda. Hozir sabablarini ham, videoni ko'rganda ham mantiqqa to'g'ri keladigan narsasini aytaman. Jahlim chiqqani, siz o'sha or nomusi, iffatini himoya qildi deganingiz, savolim birinchi, din aralashtirdingizmi? Balki orada bilmay aralashtirish mumkin. Lekin o'zbek ayoli begona erkakning uyiga pul so'rab boradimi, nimadir so'rab boradi erli ayol. Agar ersiz bo'lsa, borsa misol uchun tushunsa bo'ladi. Balki uni bekitib nikohga olgandir, yo balobatlar boshqa narsa tushunsa bo'ladi. Men erli ayol deyman. Erli ayol uyga borganini siz qanaqa oqlaysiz hozir? Qarang, mana shuni o'zi qarang, bizning madaniyatimiz o'zi dindan shakllanib kelgan deb o'ylayman. Agar qo'shilsangiz kerak bu gapga, o'z dinimiz orqali madaniyatimiz shakllanib kelgan. O'shaning uchun ham biz ayollarni rashk qilamiz, ularni demak himoya qilishga harakat qilamiz. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, hozir bu ham oxir oqibatda dindan kelyapti. Mayli, din tomonidan qarshiligim yo'q. To'ppa-to'g'ri aytasiz. Bo'lsa, fikringizni bildiringman, bu din emasligini keyin hozir isbotlab beraman. Xo'p, yo mayli, to'liq din emas, madaniyatimizda ham bor, to'g'ri. O'sha madaniyat lekin dindan shakllanib keladi deb o'ylayman, meni shaxsiy fikrim. Endi bu fikrga qarshiligim yo'q. Ayollar demak boshqa erkak bilan bitta xonada borish kerakmi? Masalan, qo'shilaman, uni deylik birorta boshqa joyga chaqirsa ham bo'lardi, publichniy joyga chaqirsa bo'lardi, qarz olish uchun ham to'ppa-to'g'ri. Lekin agar masalan diniy tomonlama qarshiligim yo'q. Masalan, u bitta uyga borish kerakmidi, kerak emasdi? Yo'q, kerak emas edi. Agar rostdan shunaqa bo'ladigan bo'lsa deylik, men ikki tomonli ham nima qilmoqchi emasman. Lekin qonuniy tomondan borishga haqqi bormi? Bor. Nimadir qilishga haqqi bormi? Qilsa deylik. Masalan, qilishga haqqi bormi deganda qonuniy tomondan uni javobgarligi yo'q, qilishga haqqi bor. Yomon ishmi? Ha. Javob beradimi Allohning oldida? Ha, javob beradi. O'zi javob beradi, o'zi qabrga kiradi, o'zi gunohi uchun hammasini nima qiladi, to'g'rimi? Men uni oqlaganim yo'q. Lekin qonun tomonidan agar masalan ikkita kallasi katta, nima deydi, 18 dan oshgan odam mana shu gunoh qilmoqchi ekan, gunoh deb gapirsangiz, diniy tomondan, mana shu ishni qilmoqchi ekan qonun tomonidan. U o'zini ishida qilaversin bemalol. Unga bostirib kirib, zapal qilib, mana buni kompromat qilishga harakat qilib, endi orada agar rostdan urgan bo'lsa, endi meni ishonchim urgan bo'lish ehtimoli mumkin. Nimaga? Agar urmaganda edi yoki qonunni buzmaganda edi, ana ikkita boshliq bilan o'rinbosar hech qachon qamalmasdi. Nimaga? Meni o'ylashim bo'yicha masalan ko'rdik. Prokuror Xorazmda keyin nimalar yosh qizlarni zo'rlashdi. Uy qamog'idan deyarli ochiq chiqib ketishdi. Yoki yaqinda bittasi odam o'ldirib qo'ydi, qochib yuribdi, hali qamalgani yo'q. Prokuratura orqasidan yuribdi, hali aniq o'lik topilgani yo'q-da. Men aytmoqchi bo'lganim, tizim, umumiy tizim o'zini xodimlarini hech qachon juda ham yaxshi isbotlangan aybi qo'yilmasa bo'yniga shunchaki qamoqqa kiritib qo'ymaydi. Maksimum harakat qiladi. Hattoki sudyalar ham maksimum harakat qiladiki, shularni podдержка qilishga nisbatan oddiy xalqdan ko'ra. Masalan, siz bilmayman, istoriyangiz yoki yaqinlaringizda militsiyada yoki o'sha organ xodimlarida ishlagan odamlar bormi yo'qmi? Agar bo'lgan taqdirda ham ahamiyati yo'q, lekin agar organda ishlaydigan odamlar bir-biriga maksimum ular kollegada bir-biri uchun, sudyalar uchun bir-biriga organda emas, uchun shifokor ham, uzr gapingiz bo'ldi, shifokor ham yaqinda burunlarini operatsiya qilib o'lib ketyapti-yu, yosh bolalar, yosh kattalar noto'g'ri qilib. Kommentariyasiga kelsa, shifokorlar yonini oladi. Endi bu tabiiy hol. Bir-birini yonini olish va boshqa narsa. Uchun men ham ichki ishlardan o'zim ham kuygan holatlarim bo'lgan, boshqa narsa bo'lgan, u butun tizimni bu yerda ayblamayman-da. Gap bitta gap, boyagi gapni birinchi boshdan boshlasam, agar bilgan bo'lsangiz, 3-4 oy oldin bitta video chiqdi Amerikadami, video qilib konsertda qaysidir anaqani boshlig'i o'zini sekretari bilan uni ham ayoli quchoqlashib turgani projektor tushirdi. Tushirdi-da, uni videosi chiqib ketdi. U musulmon ham musulmon emas-da. Srazu uni 2-3 kun ichida ishdan oldi. Shu kishini ham, xotinni ham. Bu yerda ikkalasi misol uchun o'zini oqlab chiqmadi. Biz endi prosta ishxonada birga ishlaymiz. Hech qatday mana bekini yalang'och videosi chiqmagan. Prosta turgan. Ularda tем более ular Yevropa, Amerikada bo'lsa,
unaqa holat oddiy holatda ikkita o'rtoq misol uchun quchoqlashib turishi boshqa narsa, lekin bular o'sha davlatni o'sha narsani xiyonat deb hisoblaydi. Ularni ham men aytmoqchi bo'lgani boy gapim bitta bizani dinimiz emas bu yerda qadriyat, o'zbek qadriyati ham bordi. Ularni qadriyatiga ham to'g'ri kelmaydi. Shu yo'nalishiga ham to'g'ri kelmaydi. Misol uchun siz Amerikada ancha hozir yashaysiz, adashmasam, to'g'rimi? Amerikada ham eshitganman, shunga o'xshagan voqealar bo'lgan. Misol uchun deputatlar saylanayotgan paytda xotiniga xiyonat qilib qo'ygan paytda ishdan olingan deputat bo'lmagan. Shunaqa narsa. Bu xoinlik narsaga kiradi. Lekin qonun bilan qilinmaydi-da u. Tushundingiz? Masalan, mana qonun bilan qilinmaydi. Mana masalan, jamiyatning ichida eski qoidalar bo'ladi, o'sha odob, axloq qoidalari bo'ladi. Masalan, jamiyat bu yoqda ham xristian bo'lsa ham ko'pchiligi dindorlar yomon qaraydi bu narsaga. Masalan, xiyonatga yoki birovning ayoliga qarashga yoki unaqa narsalarga yomon qaraydi. Xristianlar ham, yevreylar ham deylikda, musulmonlar ham ko'p, ular ham xuddi shunaqa. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, bunga qonun tomonidan hech qanaqa cheklov yo'q, lekin jamiyatda o'zi bosim bergani hisobiga u ishdan ketdi, o'z xohishi bilan, ana boshliq. Ikkinchisi ham ishdan bo'shab ketdi, eri ajrashdi uni. Oqlab chiqmadi deganingizga, oqlab chiqishga harakat qilishdi gazetalarda. Aytmoqchi bo'lgani bu jamiyat tomonidan bo'ldi, xuddi hozirgidek. Men aytolmayman, masalan, jamiyat sifatida men ayolni oqlamayman, lekin qonun tomonidan kelsangiz, endi bu yoqda borki hamma narsa taxminiy bizani fikrlashimizga bog'liq bo'ladi. Chunki biz voqean ko'zimiz bilan ko'rmaganmiz. Keyin meni o'ylashim bo'yicha mana bunaqa. O'zbek masalan oddiy qarasangiz, masalan, o'sha MDH davlatlari deylik, O'zbekiston ham, Rossiyada ham kompromat qilish muammo emas-da, o'zingiz ham bilsangiz kerak. Men ko'proq o'shani hisobidan, masalan, istoriyaga qarasangiz, o'sha ichki ishlar xodimlari bo'lsin, boshqa tizim xodimlari bo'lsin, o'sha qaysidir ba'zi bir nima deydi, noloyiq, o'sha kasbiga noloyiq insonlar, hammasi emas. O'sha noloyiq insonlar xuddi shunaqa instrumentlardan foydalangan holatda odamlarning bo'yniga noto'g'ri narsalarni ilishga uringan holatlarini bilamiz, eshitganmiz ko'pda. Shuna orqasidan kirganlar ham ko'p. O'shani hisobidan xuddi shu nima tarixiy dataga ko'ra men ko'proq ayolga ishonishni xohlayman. Nimaga? Chunki agar biz hozir ayollar tarafini olmasak, meni fikrim bo'yicha, deylik, tasavvur qilaylik, ayol hozir yolg'on gapiryapti. Agar hozir biz ayollar tarafini olmasak, xuddi shunaqa holat rostdan bo'lgan taqdirda ham, ana keyingi ayol borku, aytishga ham qo'rqib qoladi. Men hozir aytib chiqsam, men haqman, meni kompromat qilishdi deydi. Lekin aytib chiqsam, jamiyatda o'zi meni yuzimga uradi-da, men o'zim kirib ketaman baribir degan xayolda qoladi. Ya'ni jamiyat uni qanaqadir ma'noda aybi to'liq isbotlanmaguncha himoya qilib turish kerak-da. Meni fikrim shunaqa. Ana, endi siz to'g'ri. Sizning fikringiz shunaqa. Endi o'zingiz fikringizga qarshi bitta narsa aytmoqchiman. Siz erta gapirgan gapingizda o'sha gapingizni noto'g'ri tuzgansizda, bu yerda ayolni qonunan tahqirlashdi, shaxsiy daxlsizligini buzishdi. Siz to'g'ri bo'ladi. Lekin u yerda uni nomusi, boshqa narsasi buzilmagan. Chunki u nomusini buzib, begona erkakning uyiga kirib bo'lgan u yerda. Siz qonunan, eshitib turing gapim, men sizni bo'lmadim, okey. Qonunan deganingizda, agar qonunan deganingizda men qo'shilardim, o'sha Gulirano ham u meni shaxsiy daxlsizligimni buzib, men xohlagan odamim bilan o'sha aloqa qilaman. Men uyimga kelib, nima haqqi bor bularni tinchligimni buzishga deganda, ular yutgan bo'ladi. Chunki agar bilgan bo'lsangiz, ichki ishlar bo'yniga ham Guliranoning da'vosi bo'yicha qo'yilmagan. Ularning bo'yniga nima qo'yilgan? Shaxsiy daxlsizlik buzilgan, soxta hujjat qilish qilingan. U yerda qamalganlarning bittasi u voqeada u yerda ishtirok etmagan ular. Bittasi shu yerda ishtirok etgan, bittasi u yerda bo'lmagan. Buyruq berdi. Shunaqa bo'lgan. O'sha misolga qamalgan. Xo'p, endi qarang. Hozirgi gaplaringiz masalan nimaga asoslanganda? Mana masalan ikkalamiz ham ikki xil tomondan kelyapmiz. Ya'ni sizning hozirgi gaplaringiz o'sha ayollar rostdan xiyonat qilganligiga asoslangan, to'g'rimi? Masalan, to'g'ri videoni ko'rgan bo'lishingiz mumkin, lekin menimcha siz mana bu narsani inkor qila olmasangiz kerak. Deylik, masalan, bitta ayol bo'lsin, bilmadim, A ismli ayol o'sha xodimlar xuddi o'sha A ismli ayolga qarshi qilishmoqchi. Qo'lidan keladi deb o'ylaysizmi, yo'qmi? Masalan, O'zbekiston sharoitida xuddi shu sahnalashtirilgan deb o'ylaydigan voqeani o'sha ichki ishlar xodimlari qila oladimi, yo'qmi degan nimadan kelib chiqib gapirilgan, tushunyapsizmi? Yo'q. Masalan, siz agar u rostdan ham o'sha ayol o'z xohishi bilan nima deydi, shu ish qilgan degan nima deydi, shart qo'yib aytayotgan bo'lsangiz, to'g'ri. Lekin u hali 100% isbotlangani yo'qda. Men videoni o'zi isbotlaydi deb ham o'ylay olmayman. Nimaga? Chunki men ishonamanki, o'sha xodimlar
bemalol majburlab qo'lidan keladi o'sha ikkita odamni o'sha xonaga tiqib qo'yib yechintirishga, urishga ham majburlab syomkaga olishga ham nima deydi, kuch-qudrati bor deb o'ylayman-da. Qara endi eshiting. Xodimlarni urib, misol uchun bo'yniga boyagi birinchi gapimda aytganimda, bular zapal bo'lgandan keyin ularni qo'rqitib, o'sha qo'lida narsa dalili borib, bo'lib turib, qo'rqitib, urib nimadir qilib bo'yniga qo'yishi mumkin. Lekin bularni просто kirib ikkalasi gaplashib turgan, yo pul berayotgan paytda, choy ichib ovqatlanib o'tirgan paytda shundoq kirib turib ikkalasini urib bo'yniga qo'ya olmaydi. O'zbekistonda u ichki ishlar yo bunaqa narsa, qarang eshitib turing gapimni. Temboli u erkak bilan ayol oddiy bir o'qimishli emas, hech narsani bilmaydigan, sodda ayol emas, ya'ni erkak ham sodda emas. Ikkalasi ham bittasi soliq direktori, bittasi maktab direktori-da. Bu ayolni chiqib gapirayotganini ko'rsangiz, jurnalistlar xijolat bo'ladi-da, tutilmasdan tiniq, aniq gapiryapti, gapini cho'tki qilib beryapti. Do'dirab, unaqa edi, mana bunaqa narsa bo'lmayapti-da, cho'tki tushuntiryapti. Endi men sizga aytaman, birinchi meni ham fikrim shu 2-3 oy oldin ko'rganimda, ayol menimcha haq bo'lsa kerak dedim. Kunuz olib chiqqandan keyin oxirigacha ko'rmani videolarni, o'sha chala pulchi ko'rganimda, bizda bu darajada bo'lmasa kerak, lekin ayol menimcha haq bo'lsa kerak dedimda. Keyin video chiqdi. Abror Muxtorali gapirgandan keyin men ko'rdim, videosini ko'rdim. Videosini ko'rganimdan keyin o'tda men 100% ishondim, u ayol haqiqatan shunaqa bo'lganga. Endi sabablarini aytaman sizga, eshitib turing. Birinchidan uyga tepaga chiqyapti. Chiqib qarang, sizni gapingiz bo'yicha urgan bo'lsa, agar urdi deylik, yechintirib xonadan pastga tushdi, birinchi qavatga tushdi. Birinchi qavatdan tushib tepaga chiqquncha orada bir minut vaqt bo'ladi-da. Bir 30-40 sekund vaqt bo'lsa, yugurib chiqqanda ham o'sha vaqt ichida erkak eshikni tirab turib, kiyim ol ustingga, yo men o'zim kiyim olishim mumkin, mana shunaqa degan narsa bo'lishi mumkinmidi? Lekin bular tepaga, pastga tushib, urib yechintirib ketgan taqdirda ham hatto ustiga nimadir narsa kiyinishga ulgurish kerak edi. Bitta shimini bo'lsa, mana erkak, ayol mayli endi kiyon ulgurmagandir. Bitta shu mantiqqa qarang, to'g'ri kelmayotgan shu. Ikkinchi yana mantiqqa to'g'ri kelmayotgan narsasini aytaman sizga. Kirganda ayol o'sha do'dirab, xudojon, yuzimni olmayli deyapti-da. Qo'rqyapti, o'sha qo'rquv bor, ularga nisbatan bilyapti aybdorligini, yuzingni och deyapti. Biz yuzingni olsak kiyinaverasan, badanni ko'rish shart emas, boshida aytsan yuzingni olsang bo'ldi deyapti. Даже kiyimini ham olib borib berdi, yuzini ham ochmayapti, kiymayapti. Ya'ni o'shanga jahli chiqqandan keyin tortib oldi. Ikkinchi men eng katta shubha qilganim oxirroqda o'sha ichki ishlar sansirasi, "Ne sansiryapsiz meni?" deyapti. Tushunasizmi? Men shunga e'tibor qaratganim, "Nima sansiryapsiz meni?" degani, shu gap miyasiga kelgan odamni, "Sen o'zing yechintirding-ku meni, yo sen o'zlaring urdilaring, tashab ketding, yuzimni ko'rdilaring. Nimaga endi boshqatdan video olyapsan?" degan narsa xayolga kelmagan. Bu birinchisi. Ikkinchisi, videoda xuddi o'sha uyda kiyini bo'lgandan keyin ko'rgan bo'lsangiz, o'sha karillayapti. Hali javob berasanlar deyapti qilgan ishlaringga deb. O'sha o'ziga uvering deyapti. Agar ular haqiqatdan o'sha uyda urgan bo'lsa, u ayol hali tashqariga chiqmagan. Ko'chaga chiqib karillagan mayli deydi. Yo'q, hatto ichki ishlarga borib turib karilaganda mayli deydi. O'sha uyi ichini o'zida u ayol karillayapti-da, javob berasanlar hali qilgan ishlaringga deyapti. Agar haqiqatdan ichki ishlar shu uyda uni urganda, u bunaqa karillashga aqli yetmas edi. Agar shunaqa karillaydigan bo'lganda, boshida urib qaytib kirganning o'zida u bir daqiqaning ichida u ayol aytolmayman, oddiy odam emas, u direktor. Tilini ham ko'ryapsiz, aylanyapti qanaqa. O'shani o'zida gapini o'ylab qo'ygan bo'lar. Hozir bular bilaman, kiradi, hatto bu kirgandan keyin ham, "Voy, bular meni shantaj qilyapti, videoga olib sharmanda qilmoqchi" degan videoni orasida ozgina bo'lsa ham, misol uchun menda shubha bo'lmadi u narsaga. Keyingi shu karillaganiga misol uchun mana siz qanaqa hozir izoh bera olasiz? Ayol mana boshidan kalta yegan, qarang, bitta tushuntiring. Boshidan kalta yegan ayol o'rtada dudulanyapti-da, oxirida karilyapti. Agar har qatdan qo'rqqanda ularda oxirida ham qo'rqardi, bunaqa karillamas edi kiyim bo'lgandan keyin. Duqqatdan kelib qoldi uni. Ular ichki ishlar hech kim qarang, tashqariga chiqmagan. O'shanda 4 tami 5 ta ichki ishlar kelgan. Soliqchi o'sha yerda, ayol o'sha yerda-da, hech kim tashqariga chiqmagan, kirmagan hamda o'sha kiyim bo'lgandan keyin duqqoshib ketyapti-da, karilyapti. Agar harqatdan karilgan bo'lganda, birinchi kirib kelganda ovurlarning, sal o'zlaring urdilaring meni, "Nima qilsalar" dedi.
u boshida qo'rqib turib keyin sansirab olsan deyishga aqli yetyapti-da, lekin sen o'zing urib turib yana aqlli. Hatto mana mamitimni ko'kartirding, uni ko'kartirding deyapti. Keyin ana soliqchida o'sha himoya vositasini taqib olgan. Mana buni qanaqa izohlaysiz? Men Uni uni ham ko'rganim ta'qib yo'q. qo'yishgandingiz. Men uni Yo ko'rganim videoda yo'q. ko'ringan. Yo'q, men uni ko'rganim yo'q, mayli, qarang. Birinchidan o'zingiz aytyapsiz, shubha deb. To'g'ri, hozir o'sha yana boshdagi gapga qaytamiz. Biz ikkalamiz aniq ma'lumotlarni yoki nimani bera olmaymiz. Bilmadim, masalan, siz guvohlik, masalan, menga ham aytishdi juda ko'p. Ha, 100% qilgan u bu deb, mani ularga mana shu 100% deb javob berayotgan odamlarga birinchidan masalan mana shu dunyoni o'zida borib sudga 100% qilgan bo'lsa, ko'rgan, bilgan hujjatlarini olib sudga borish kerak edi, guvohlik berish kerak. Ikkinchidan, agar masalan dinga e'tiqod qiladigan bo'lsa, diniy tomondan ham bir bilimi yoki ishonchi bo'lsa, unda o'sha u yoqda ham javob berish uchun 100% deb gapirishdan oldin o'ylab gapirish kerak deb o'ylayman. O'shaning uchun hozir meniki ham siz o'zingiz ham aytasiz, shubhadasiz, to'ppa-to'g'ri bunga qo'shilaman. Endi videoga keladigan bo'lsak, meni fikrim bo'yicha masalan bemalol uni sahnalashtirish mumkin. Masalan, deylik, birinchidan adashmasam 4-5 kishi emas, 9 yoki 10 kishi. Bitta buyruq bergan odam bor, qolgani o'sha operlar va o'sha nimalar qatnashgan bo'lishi kerak. Adashma, chunki yana hozir 9 kishi tergovda, 2 kishi qamalib bo'lgan. Endi qarang, u yoqda dokument soxtalashtirgan boshqa anaqalar ham bor-da. U 9 kishi bormagan, 5 kishimi shunaqa borgan adashmasam. Mayli, 5 kishi deylik, 5 kishi deylik, masalan qarang-da, ular bemalol tepada hammasini nima qilib turib, shu bemalol boshqatdan nima qaytib chiqishi ham mumkin-ku, to'g'rimi? Orada deylik, nimaga urasan, urding degan joylarini bemalol kesish mumkin. Ana ayolga keladigan bo'lsak, endi borku, bunaqa holatga biz tushib ko'rmaganmiz yoki tushgan odamni ham tasavvur qilishimiz qiyin hozir bu o'tirishimizda-da. Tushgan paytda nima deyotganini ming direktor bo'ladimi, deputat bo'ladimi, o'zini miyasidan nimalar o'tib ketadi. Masalan, deputatda u haq bo'lgan taqdirda ham uni kompromat qilishyapti-da, qanaqadir ham bir noqulay vaziyatda videoga olishyapti-da. Uni miyasidan butun o'sha tanish bilishlari, oilasi, quda-andalariga sharmanda bo'lish o'tadi-da. Uni birinchi xayoli meni olmaylar bo'lishi mumkin. Kiyingandan keyin bo'lsa, hali javob berasan deyishlari, bu ham menimcha tabiiy deb o'ylayman. Nimaga aytmadi deysiz-ku, o'sha nima edi, meni urdilaring yoki-da hammasini uyushtirdilaring deb. Uni bemalol kesish mumkin-da. Uni bemalol kesib qo'yish mumkin. Endi menga savol, sizga savol, masalan, mana shu narsani barib chiqarar ekan, nimaga ikkitasi qamalguncha kutib o'tirdi? Nimaga ikkitasi qamaldi-da keyin chiqarishdi? Masalan, agar ularning maqsadi shu o'zini oqlash bo'lganda edi. Yana bitta narsa, xuddi shu videoni adashmasam to'liq variantini sud ko'rib chiqqanda. Bizaga hozir endi masalan ikkinchi tomonga quloq soling. Masalan, ishonaylik, shu video to'g'ri. Endi ikkinchi tomonga ham quloq solishimiz kerak. Ham huquqiy tomondan, ham diniy tomondan ham. Ikkinchi tomon aytayotdiki, yo'q, bunaqa bo'lmagan, video kesilgan. Darvozadan kelgan videosini to'lig'ini bersin deb aytdi-ku. Darvozadan kelgan to'liq videosini chiqarsin, men uzr so'rayman, suddan nimamni qaytarib olaman dedi. Endi meni fikrim bo'yicha, agar shunchalik o'ziga ishonmaganda edi, bunaqa gapirib o'tirmasdi va boshidan ham bunchalik nima qilishiga bir sabab bo'lmasdi-da. Bo'pti, kompromat ekan, mana shuni tarqatmaylar, men mana shuni ustidan yozib beraman degani oson emasmidi? Deylik. Mana shuni ustidan meni zo'rladi debmi yoki balo battar deb yozib beraman, qutulaman mana shu hammasidan degani osonroq emasmidi o'sha ayolga? Buncha jamiyatga qarshi borgandan ko'ra. Endi ayollar shunaqa o'ylaydi. Ikkinchidan bitta masala bor, bu yerda video bor deb tarqalib ketgan u qishloqda. Aytayapti, men maktab direktori yo'q qayergadir borsam ham, sen o'sha videoing chiqib ketibdi, mana zapal bo'lsa, mana shunaqa narsa deganda qishloqda bilasiz, sirasi tarqalib ketadi. U tarqalib ketgandan keyin bu o'zini oqlashni boshlab chiqqan. Keyin misol uchun mana videoda mana hamma narsalar, dalillar aniq ko'rinib turibdi-da. U yerda hech qanaqasiga tasavvur qilish mumkin emas-da. Ya'ni hech bo'lmasa bitta bo'lsa ham og'iz uyushtirilganga isbot yo'q-da. Siz menga o'sha videodan isbotlab bering. Mana bu joyi qarang, sal uyushtirilganga o'xshayapti, nimadir yemayapti-da. Misol uchun men bu 10 tacha vaziyatda aytdim sizga-da, hozir uyushtirilganga o'xshamayapti. Hammasi realniy, 100%, to'g'ri, ichki ishlar urgan bo'lsa domla. Zapal qilgandan keyin bo'yniga qo'yish uchun urib, soliqchini o'sha kelisha olmayotgan bo'lsa, nimadir qo'ymoqchi bo'lgan bo'yniga. Lekin bu yerda 100%, mas'ulan 99% lekin aniq o'zi zapal bo'lgan, o'sha birinchi o'sha anaqasi himoya vositasini aniq qilmagani. Qarang, buni olib chiqqan Shuhrat Esanovmi degan boshidan olib kelyapti men Sirojida medialar bilan. Uni men o'zi ko'rmagan edim. Yaqinda shu videosini ko'rdim, u ham aytayapti.
ikki taraflama yoritaman deyapti. Har qayerdan men videoni ko'rdim. U yerda hech qanaqa kesilgan yo'q deyapti. Yonida bloger ham aytyapti. U ham birga olib chiqqan. Mana necha yildan beri, 7-8 yildan beri shu o'zim montaj qilib, yo montajchilar bilan o'tirib ko'rganman. U yerda hech qanaqa kesilgan joy yo'q deyapti. Oxirida bitta ayol kiyim bo'lgandan keyin gapirtirgan joyi kesilgan deyapti. Endi eshikdan olib kelsin degan joyi eshikdan olib kelgani misol uchun nimani hal qilib beradi? Men o'shani tushunmayapman. Eshikdan kirib kelgani. O'tda eshikdan kirib kelgan. Hop, qarang, endi biz hozir menimcha asosiy nima uchun bahslashayotganimizni ozgina unutib qo'ydik deb o'ylayman. Nimaga? Chunki menga ular bir xonada turib nima qilganini ahamiyati yo'q. Ahamiyati yo'q deganda ular o'zini bilganini ko'rsin, o'zi javob beradi, o'zini qabriga o'zi kiradi. O qilganmi, uyushtirilganmi ahamiyati yo'q. Menga qonun bo'yicha kim haqligi muhim. Masalan, qonun bo'yicha deylik, agar masalan o'sha ish qilgan taqdirda ham ular kirishi mumkinmidi? Kirgan taqdirida ham xuddi shunaqa muomala asosida mana shunaqa qilish mumkinmi degan savolda. Masalan, deylik, hozir endi men o'zi umumiy miqdorda ishonolmayman, shtobi ichki ishlarga qarshi, ichki ishlar bir necha xodimiga qarshi sudyalar ham masalan biroz bo'lsa ham yon bosmasdan nima deydi, qaror chiqarmasligiga. Aytmoqchi bo'lganim, ular nisbatan kamroq nima bilan ketdi deyishdi-ku. Masalan, o'sha kuch ishlatish bilan ketmagan, qanaqadir protokollarni buzish bo'yicha ketgan deyishdi-ku, kesilganligi. Uni sababi ham meni fikrim bo'yicha ozgina o'sha yumshatilganligi bo'lsa kerak deb o'ylayotgandim. Yo'q. Ana endi qarang, yana bitta o'ylashim, anaqada ular shu sudya qaror chiqarayotganda butun O'zbekistonga bu omma bo'lib ketdi. Bosim bo'lgan. Bosim 100%, menimcha bosim ostida 4 yil beryapti. 4 yil beradigan vaziyat emas edi. Hattoki keyin siz aytasiz, qonunan do'st-ku. Qonunan do'st, lekin siz videodagi gapingizga bu gap tushmayapti qonunan. Birinchidan, u Gulirano eshittiring. Gulirano meni boy aytganimda anaqa aloqa qilayotgan paytimda yoki do'stim bilan bitta xonada o'tirganimda kirib anaqa qilishdi, nima edi? Men aloqa qilayotgan paytimda kirib videoga olib tarqatdi demadi. U unaqa da'vosi yo'q uni. Agar shunaqa da'vosi bo'lganda men siz bilan talashmas edim. Yoki siz haqsiz derdim. U taraflama siz haqsiz. Agar Gulirano meni hayotimga aralashmasin, men xohlagan odamim bilan aloqa qilaman. Xohlasam uyga boraman, xohlasam mehmonxonaga boraman, xohlagan ishimni qilaman. Nima haqqi bor meni kim bilandir yotgan joyimda kirib videoga olishga deganda siz 100% haq bo'lardingiz, men unga qo'shilarni hech narsa demas edim. Keyin yana o'zi uchun o'zi javob beradi degan narsa bu yerda noto'g'ri narsa bo'ladi. Agar ommaga chiqarmasdan, o'sha mayli video chiqib ketdi, gap so'z tarqadi, u ommaga chiqmasdan, gapirmasdan bizni turib gapirsa, aytsangiz bo'ladi. U o'zi uchun o'zi javob beradi. Lekin u o'zini o'zi ommaga olib chiqdi. Meni gapiringlar dedi. U Kunuzga berdi, boshqa blogerlarga 5-6 talarga berdi-da. O'sha hozir endi hamma uni gapirayotgani, mana domla ham, boshqa blogerlar ham hozir ikkiga bo'linib qoldi. Misol uchun siz bilan men ham shu haqida bahslashamiz. Shunaqa bo'lgandan keyin ujuni achchig'i chiqib ketdi-da, men chiqmayman endi deyapti. Lekin u o'zini o'zi ommaga olib chiqdi. To'g'rimi? Kimdir uni mashq qilgan ekandi, videolari yo rasm boshqa narsalar tarqamagan. O'zini qishlog'ida просто gap so'z bo'lgan, lekin butun O'zbekistonda tarqamagan u narsa. Bu yerda or-nomus narsa haqida gap bo'lishi mumkin emas. Lekin siz aytgandek, o'sha qonun buzilgan. Shaxsiy daxlsizlik buzilgan, lekin Gulirano meni shaxsiy daxlsizligimni buzdi deb da'vo qilmagan edi. 100% javob beraman, meni shaxsiy daxlsizligimni buzdi, nima haqqi bor bunaqa kirishga degan da'vo qilmagan. U meni urdi. O'sha da'vosi bo'yicha gaplashyapmiz biz. Guliranoning da'vosi bo'yicha. Endi yana qaytaraman, men or-nomus haqida ham 100% aytolmaysiz. Chunki ko'rmagansiz. Mana siz ham ko'rmagansiz. Просто tak yo, mana qarangda. Mana hozir nimada ham aytishyaptiki, mana videoni endi men ko'rgan qismida men bir blur qo'yilgan edi. Ikkinchidan meni ko'rganim bo'yicha ular yugurib chiqib kelyapti-da, rostdan ham eshikni ochiq bo'lgan. Deyli yomon chiqayotgan odam eshiklarni yopib, qulflab qo'yib qo'ymaydimi degan savol bor-da. Boshqa men ayting, gapiring. Boshda menda ham shunaqa fikr keldi. Eshikni yuplamagan dedim, keyin o'yladim. Bular menimcha bir pul olgani kelganda, hissiyoti shahvoni uyg'onib, eshik yopish esdan chiqib boshlab yuborgan deb o'yladim-da. Keyin eshitsam, ular darvozadan oshib tushgan ekan. Darvozadan oshib, bu yoqda 02 bo'lgan, mana bu soliqchi
16 yoshlikmi, 14 yoshli qizni uyga olib kirib ketdi degan 02 bo'lgan. Bular o'sha asosida kirgan, darvozadan oshib tushib, eshikni ochib kirgan. Chunki siz uyingizda darvozangizni quplab qo'ygan bo'lsangiz, menimcha eshikni yopishi ko'pchilik xonasini quplamaydi. Bu balki menimcha xona quplanadi, ammo quplanmaydi hamda. Agar quplanadigan bo'lganda 100% ular pastga tushib ketganda, hozir ularni urib yechintirib tushib ketganda xonani quplab qo'yardi, kiyim olib o'sha kimgadir telefon qilardi, boshqa. Bu 100% mantiqqa to'g'ri keladi. Mantiqqa to'g'ri keladigan gapni urib tushib ketgan taqdirida ham ular ahmoq emas-ku, хотя бы bitta ikkitasi tepada turib turadi-da. Toki ular kelaman deguncha. Keyin xuddi birga kirib kelganda, videoda yo'q o'sha narsa. Agar kesilganda o'tkazib yuborishadi. Ma'lum, endi o'ylashimcha. Keyin anaqa ekspertiza ham qiladi, keyin blogerlar ham aytayapti, bu 100% o'sha tepadan oxirigacha kiyinguncha joyda hech qanaqa montaj bo'lmagan. U yerda hammasi realniy bo'lgan, uzilmagan deyapti. Keyin videoni tinig'ini ko'rsangiz, ko'rdingizmi o'sha tinig'ini? Boshqa narsalar o'sha aytayapman. U yerda hech qanaqa odam kirayotganda ichkarida chiqishlar yo'q edi. Eshik tagida kimdir ani kutib turmagan edi. Shundoq kiryapti, eshik agar quplanadigan bo'lganda javob ular ne aytolmassizga, okey? Mayli ayol kishi qo'rqadi, boshqa narsa qiladi, duxuga o'tiradi, o'chadi. Lekin soliqchi erkak boshiga bunaqa narsa tushib bo'dirab qolmaydi, okey? Hatto borlaringiz, uni ham oilasi bor, bolalari bor, ota-onasi bor. Oilasi, qarindosh urug'i bor, qudasi bordir. Ha, oilasi qani? Oilasi, bolalari bor, o'ylagan. Haqiqatdan zapal bo'lgan odam shu narsani o'ylaydi. Siz aytayotgandek urib chiqib ketgan bo'lganda u narsani o'ylamas edi, aka. Agar har qatdan shu ichki ishlar ularni urib yechintirib, pastga tushib yana boshqatdan video olganda, xayoliga u oilasi boshqa narsa qilmadi. Salla o'zlaring hozir urib bizani yechintirdilaring-ku. Mana mamitimga urding, yo'q, men bunaqa qilding, kiyimimni yirtib tashlading dedi, aka. Kimdir yechintirish uchun erkak kishi, ayol kishi biroz bo'lganda mayli, erkak kishi ham borda, kiyimini yirtish kerak. Misol uchun sizni ham, boshqani ham o'zingiz yurtingizda, o'zingiz uyingizda-da, yana tem bo'ladi. O'zingiz uyingizda podvolga yo'q, qat'iy hech kim yo'q joyga olib borib, kechqurun xilvat joyga olib borib yechintirib, boshqa narsa qilmayapti-da, qo'rqsangiz. O'zingiz uyingizda baqirsangiz yo boshqa narsa qilsangiz qiladi, telefoningiz bor, o'z eshigingizni hatto bu yopib turib, quplab turib godasini ko'rdingizmi? Eshikni bitta yopib turib, Gulirano kiyimni ol tezroq, ustingga narsa tashlab ol desa, o'sha narsani tashlaydi. Mayli, u yerda bir kishi qolsin deydi. Ichki ishlardan bir kishi qolsin, u bola o'sha godasini ko'rdingizmi? U bolani urib nimadir qilib qo'ysa ham bemalol bo'ladi. Soliqchi ham huquqini biladi, aka. Unaqa ularni kirishga, boshqa narsaga haqqi yo'q. Urib boshqa narsa ham qo'ysa bo'ladi-yu. Lekin u o'sha narsani olmayapti-da. Men mantiqan o'ylayapman-da, mayli video bo'lmagan, bu video bo'lmagan taqdirda ham shu or nomus degan gapingizga bu video bo'lmaganini tasavvur qilsak, o'tda Gulirano o'sha begona erkakning uyiga kirishi nomusli ayolni anaqasi emas, ish emas. Bu yerda nomus degan narsani, or nomus, iboh hayot degan narsani olib tashlash kerak. Mashinada o'tirib, hech bo'lmasa, mashinada o'tirib turib bo'lganda, zapal bo'lganda ham tushunsa bo'ladi. Mashinada pul olyapti bu. Yo kafeda, ishxonasida, qaysidir xonasida zapal qilib qo'yganda ham tushunsa bo'ladi. Ishxonasida ikkalasi. Lekin u uyda tem bo'lib yashamas ekan. Mana shunaqa ishlar qilib yurar ekan. Endi ularning gapi bo'yicha qo'shnilarni ham gapirib chiqdi-yu. Qo'shnilar ham aytdi, biz ham ogohlantirganmiz. Unaqa haqli qizlarni olib kelmagan. Magazinchi bola ham aytdi. Mana shunaqa faqishlarni ko'rganim uchun men telefon qilib oldim unga deyapti. Endi men ularning gapi rostmi bilmayman. Men bu yerda nimaga talashayotganim, or nomusi o'zbeklarni ayolini ko'pchilik mana noto'g'ri qilib qo'yapti-da. Mana shuni siz yonini olib chiqasizlar-yu, sizlar mana Rasul Qo'shilbayev ham yonini oldi. Feruza bir deputatni ham nomini olib chiqqan edi. U 100% zapal bo'lganda uni ham yonini olib chiqdi-da. Bu ko'rgan narsani ayollar uje miyasida tushuncha paydo bo'ladi. Bu oddiy holat ekan. Uje men ham kim bilandir jinsiy aloqa qilsam bo'lar ekan, erim bo'lib turib, eri yo'qlarni gapirmayman men. Erim bo'lib turib, shunaqa qilsam bo'lar ekan degan narsa uyg'onib qoladi. Bu xalq oldida ham oddiy narsa bo'lib qoladi. Men aytayotganim o'sha boyigani chetdagi bitta projektor tushib, quchoqlashib turgan Amerikami, Yevropaliklar ishdan bo'shatilib boshqa narsa bo'ldi, shu bo'lib, bizadagilar o'zini oqlash bilan ovora bo'ldi.
Ya ular ham u o'zini yerda oqlab or chiqqan, nomus New York Times'ga chiqdi. Prosta o'sha ha, jamiyat nimasi bir bo'yicha marta chiqqan, o'zini oqlab, to'g'ri, o'sha nima vaziyat bo'lganini, boshqa narsasini chiqqan bir marta oqlab, lekin jurnalistlar yollab, hamma bloger xalq oyoqqa turg'izib, yig'lab, men jahlim chiqayotgani bu Gulirano yig'lab xalqni oyoqqa turg'izdida, ichki ishlarga nisbatan nafrat ham uyg'otib qo'yyapti-da. To'g'ri, men aytolman, o'zimni boshimdan bo'lgan, tanishlarimni ham bo'yniga nimadirlar qo'yib urib qo'ymoqchi bo'lganda ular. Bu degani ham ichki ishlar unaqa degani emas. O'zbekiston yomon degani ham emas-da. Ko'pchilik hozirgi paytda eng jahlim chiqadigani O'zbekiston davlatini qoralayapti-da. Yomon davlat nima? Davlat kim? Davlat xalq. Misol uchun davlat xalqligini tushunmayapti. O'sha ichki ishlar mani qo'shnim bo'lishi mumkin, yo sudya mani akam bo'lishi mumkin, prokuror, ya'ni gazda ishlaydigan mani ammamning o'g'li bo'lishi mumkin-da. O'zi xalq shu ishni qilyapti-da, lekin yana xalq davlatni yomonlayapti-da. U narsani yechish o'rniga mana shunaqa davlatni yomonligini qilyapti. Bo'ldi, temadan chiqib ketdim, lekin or-nomus haqida boshqa men talashayotgan narsam bitta. Men siz aytgan boyagi gapingizni aytayotganim Gulirano mani shaxsiy daxlsizligimni buzdi deganda, unda siz 100% haq bo'lardingiz. Men uzr so'rab chiqib ketdim sizdan agar shu temada talashgan. Lekin u bu moddani qo'ymagan sudyaga, u 235 qo'yibdi, meni urib yechintirdi degan. U narsa sudda ozgina bo'lsa ham oqlanmagan. Oqlanganda hatto ekspertizasi bor deyapti, meni urgan deyapti. U ekspertizasi ham to'g'ri kelmabdi. Boshqa betishi bo'yicha u 1-2 hafta oldin boshqa narsa degan. Lekin birikman 90% ishonyapman, ular zapal bo'lgandan keyin ichki ishlar urib, qo'rqitib, boshqa narsa qilib, solig'i bo'yniga qo'ymoqchi bo'lgan o'sha narsani. U zapal bo'lgandan keyin qilgan uni. U Guliranoni bu yerda o'zining aybi 100% o'zi oyog'i bilan kelgan. Agar ular Guliranoni ishxonasidan tortib olib kelganda, ko'chada ishini tegib turganda urib olib kirib, uyda zapal qilganda unda boshqa gap edi. Lekin u o'z oyog'i bilan kirayotgan ayol hech qanaqasiga iffatli, or-nomusli ayol bo'lmaydi. Misol siz ham tasavvur qila olmaysiz, o'zingizni yaqiningizga mana shunaqa kimnidir erkakning uyiga kirishi men ham tasavvur qila olmayman. Ilboy g'ururi bor odam, musulmon demaylik, g'ururi bor odam unaqa tasavvur qila olmaydi. Noto'g'ri ham. Yo, bu aytolman-ku, agar o'sha masalan o'sha niyatda kirgan bo'lsa, men uni oqlayotganim yo'q. Balki men endi o'sha yerda men uni yozib gapirmaganman u gapni. Lekin masalan agar endi ikki tomonni ham iddaosini eshitishingiz kerak-ku. U ham bo'yniga olmayapti-yu. Masalan bo'yniga qo'yib berish olmayapti. Isbot masalan video chiqarishda ham bo'yniga masalan video chiqqandan keyin ham aytsa bo'lardi-ku. Bo'pti, jim keta qolaman endi videosi chiqdi debdi. Undan keyin aytadiki, boshidan qo'y deyapti. U bir. Ikkinchidan, men bu esingizda bo'lsa, kunduzgi materialni ichida ular ataylabdan o'sha magazinchiga borganda telefon qil, 02 ga telefon qildirtirganda, keyin undan keyin telefon soat 2 da bo'lgan, ular aslida soat 1 da yetib borgan, mana shunaqa holat bo'lgan, vaqti ham to'g'ri kelmaydigan holatlar bo'lgan-ku. Anu bo'yicha, masalan, eski deputat bo'yicha, bu bo'yicha ham qarangda, nimaga shunaqa holatlar amalda o'tirgan yoki mana shunaqa holatga qarab ketyapti. Chunki masalan bir soliqchiga qarshi bo'lgan, deylik, hozir deylik yoki direktorga ham deylik, mayli, o'sha o'ziga ham qaratilgan bo'lsin yoki u paytda deputatga qarshi qaratilgan edi. Mana shu kompromat. Masalan deylik, u yomon ayol, u balo-battar, u yomon ayol bo'pti. Lekin uni kompromat qilishdan maqsad nima? O'sha jamiyat ichida agar masalan faollarni o'ldirishga harakatda, masalan siz bitta mavzuni olib chiqursangiz-da, sizni ovozingizni o'chirishi bitta yo'lida u. Unga qarshi agar siz bami turib bergan odamni qo'llab turmasangiz, mayli o'zi yomondir, yomonmi bilmaymanmi. Men hali ham 100% isbotlanmagan narsaga ayblamayman uni. O'zi kirdimi, o'zi kirmadimi bilmaymanmi. O'zi yomon bo'lgan taqdirda ham, masalan shunaqa tizim bo'lib turgan paytda uni yonini olmaslikni men to'g'ri deb bilmayman. Chunki ayni shu narsa sizga menga ham qaratilgan holatda bo'lishi mumkin deb o'ylayman-da. Ertaga boshimizga tushishi mumkin. Shu yerda 100% noto'g'ri gapirganingizni hozir aytib o'taman. Nimaga? Chunki o'sha adovati bor do'sti. Adovati men narkomanman. Siz narkobaronsiz-da, narkotik sotasiz. Sizni orqangizdan kimdirlar tushib yuribdi-da. Ismingiz nima dedingiz? Eldor. Shu Eldoringizdan tushib yuribdi-da. Men kimdir narkotik sotayotgan paytda ushlaymiz Eldorni deyapti-da. Men kelamanmi, ertaga Abdurahmon keladimi, Muzaffar keladimi farqi yo'q-da. Kim kelsa ushlaydi-da, ular kutyapti o'sha vaziyatda. Men oldingizga boryapman-da, narkotik olayotganda qo'lga tushyapmiz. Shunda men aybsiz bo'lib qolamanmi?
narkotik qabul qiluvchiman, narkotik sotyapman. U yerda siz aybdorsiz, faqat men aybsiz bo'lib qolaman. Ikkalamiz aybdor bo'lamiz. Yo, men siz gapingizni to'liq hozir aytasizki, shtobi o'zi borgan, o'zi xohlab borganligi uchun shtobi ikkinchi darajali shaxsdorsiz, tushundim. Lekin Shunaqa, yo'q, mana siz aytayotgan gapingiz bo'yicha men hop men uni kuzatgan taqdirda ani ayb topaman, boshqa narsa qilaman deyapti-da, ishidan ayb topsa tushunsa bo'ladi. Nimadir bu odam xato qiladi-da. Lekin bu 100% ani deputatni ham ustida yotgan paytda ushlagan, uni olib kelib ustiga olib chiqib qo'yib tiqqan ma'minini deb qo'ymagan. Misol uchun buni ham ko'chadan ushlab olib kelib uyiga qilib yechintirib maylisni urgandek urmagan-ku, o'zi oyoq ikkalasi o'zi oyog'i bilan kirgan. Ani deputat ayoldan dachaga dam olgani borgan, eri bor uni ham. Bu ham birovning uyiga o'zi oyog'i bilan kirganda, yana anaqani ichki ishlar yomonlashyapti. Bu shu holatda kutib yuruvdi ichki ishlar. Ular o'zi aybdor. Bu alami bor edi, bu men soliqchidan yo deputatdan deyapti. Deputatda shunaqaligini bilib turib yuradi. Misol uchun mana sizni ham aytganim boyagi misol, narka baroligingizni bilib turib, ketingizdan militsiya ichki ishlar tushganda, sizni ketingizdan tushganda men oldingizga borganimda, ikkalamizni qo'lga olganda, o'shanda sizni bo'ldi seni qo'lga olamiz, men oluvchi ekan deb qo'yib yubormaydi. Menga ham misol uchun sizga 10 yil bersa, menga meni jarima qo'llar yo 1 yil berar, 15 sutkaga o'tkazar, lekin men ham aybdor bo'laman. Chunki men qonunda taqiqlangan narsani misol uchun mana O'zbekistonda qasiga ham to'g'ri kelmaydi, dinga uch taraflama to'g'ri kelmaydigan narsani qilyapman. Siz aytganingiz mana, men qonun ustuvor bo'lishiga O'zbekistonda tarafdorman. Chunki qonun ishlamagan davlatda hech qachon taraqqiyot bo'lmaydi. Qonun men anu ham aytadi-yu bir xil urgandan keyin yozibdi, terpiyli ekan, unaqa, men ustidan u narsaga men qarshiman. Bo'ldimi? Doktor ustidan noto'g'ri tashxis qildimi, yozish kerak uni ustidan. Misol uchun militsiya noto'g'ri qildimi, yozish kerak. Yozganda shunda rivojlanadi. O'zini ustida ishlaydi. Lekin siz hozir keltirgan misolingiz bunga to'g'ri kelmaydi-da. Ular qilayotgan ish jinoyat emas-da. Masalan, aytayapman, diniy tomondan masala yo'q. Masalan, o'sha deputat deyilgan, ahmoq ekan shunchalik axloqsiz ekan, madaniyatsiz, odobsiz ekan, mana shunaqa yomon ishlar qilar ekan. Yana aytaman, o'zi javob beradi, qabrga o'zi kiradi, anu tepada o'zi javob beradi uchun. Nimaga uni orqasidan ichki ishlar kuzatib borish kerak-da? Zapal ustiga kirib bor. Zapal qildi ham deylik. Yomon ayol ekan, mayli. Nimaga uni ustiga kirib borish kerak? Bu holatda ham xuddi shunaqa. Nimaga bular yomon ekan, ikkalasi mana shunaqa ish qilar ekan, mayli. Nimaga ular, nima haqqi bor ularning ustiga kirib borishga? Tushunyapsizmi? Masalan, agar biz Eronda yashaganimizda yoki Afg'onistonda yashaganimizda deylik, unda u yoqda bilmayman, shunaqa qonun bormi yo'qmi? Masalan, u yerda agar noqonuniy bo'lsa, orqasidan borib kirib borib, syomka qilib, rasmiylashtirib, qonun bo'yicha sen qonunni buzding, ana endi senga qonun bo'yicha jazo beramiz desa. Lekin bu yerda qonun bo'yicha bunga hech qanday qarshilik yo'q-da. O'shani hisobidan, masalan, endi bu keysda ozgina boshqacharoq. Bu keysda, chunki u yerda telefon qildirishgan, ko'p ma'lumot ko'p-da. Mana bu Farg'onadagi keysda ma'lumot ko'p. Deputat keysida vaqti ma'lumoti yo'q, bitta kichkina video tarqovdi. Shu bilan u deputatlikdan ketdi. Boshqa sudga ham bermadi. Aybi bordir balki, rostdan qilgandir o'sha ishni. Lekin qarang, men bitta narsa qilgan, o'sha deputat qilganini, misol uchun har qatdan shunaqa qilgan bo'lsa, men aytayapman, boshda aytdim, men o'zim ham olib olmasman-da. Misol uchun men ham kishim mumkin, yo zino qilish mumkin, boshqa narsa qilish mumkin, lekin o'sha paytda ushlangandan keyin men o'zimni qilmadim o'sha ishni, meni majbur qilishdi deb chiqsam, men u 100% boshqa narsa-da. Agar qilib turdimmi, bo'ldi, yo'q bo'lib ketdim. O'shana u ertaga men tavba qilamanmi, qilmaymanmi, ikkinchi masala-da. Bir marta qo'lga tushib, yana 10 marta zino qilib, yo 10 marta ichib yurib boshqa narsa qilaverishim, unga men o'zim javob beraman. Lekin men xalqqa chiqib, men uni qilmadim, ular meni unaqa qildi desa, o'sha bu men muammoim emas-da, o'sha xalqning muammosi bo'ladi. Men boshqalarga ta'sir qilaman, o'sha aytdim-ku boya, qadriyatga ta'sir qiladi. Ertaga qizlar o'ylaydi, bu oddiy hol bo'lib qopti. Misol uchun qonunan haqqim bor ekan meni begona erkak bilan yotishga yo boshqa narsaga. Keyin aytasiz, agar qonunan bu yerda buzilganligi ham bor, ikkalasini eri o'shani 0.2 qilganda qonunan jazo olardi, oka. Qonun bu 100% qonun buzilishi, lekin ikkalasini eri qilmagan, tushdi. Agar ikkalasini eri meni xotinim masjidga kirib ketdi zino bilan, yo masjid dachaga kirib ketdi deb 0.2 ga telefon qilganda 0.2 ga o'sha uyga kirishga haqqi bor edi. Qonun taraflama, qonun misol uchun to'g'ri
Ben qamaydi demayman, lekin minimalga jazosi bo'ladi. Ertaga ajrashayotganda ham, misol uchun bolalarini olishga ham u tarafda bo'ladi. Bitta erkak shu xotinini 100% zapalda ushladi, isbot qilib berdi, hamma narsasi turibdi, mana shu deputat deylik. Ertaga ajrashayotgan paytda bolasi otda tarafga o'tiladi, chunki onni axloqsiz bo'lgani hisobiga. Jarimasi ham bo'ladi. Qonuniy taraflama o'tda er taraflama bo'lsa, jarima bor. O'tda 100% solchi haq bo'lib ketmaydi. O'shancha aytayapman men. Erli, ayolli deyapman. Ersizlarni gapirmayman. Boshdan aytdim men. Erli, ayolli deb gapirdim. Ersizlar to'g'ri, men nimadir deyolmayman ularga. O'sha aytganimdek, balki ikkinchi nikohi bo'lishi mumkin, boshqa narsa. Lekin deputat ayollar ham xalqatdan o'zini xohishi, bu Gulira'noni ham o'zini xohishi. Men unga hech qanaqa ishim yo'q. Nima qilsa qilaversin, o'zi bilganini qilsin. O'z javob beradi. Misol uchun qimor reklama qilayotganlar ham qimor reklama qilyapti, butun ommani shu jarligiga tortyapti-da, lekin o'zi o'ynasa o'ynaversin. Hech kim anaqa qilmaydi. Ular aytadi-yu, o'zini oqlaydi. Men o'zim o'ynamayman, sal o'ynasalaring, o'ynalaring. Unaqa o'zini oqlolmaydi. Bular ham hozir shunaqa bo'lib qoldi-da, butun ommani jarligiga tortib ketyapti-da yoki. O'sha men bu yerda nima deyapman? Qonun ustuvor bo'lish kerak, lekin qonun qadriyatga asoslangan bo'lish kerak. Agar qonunni o'zi ishlaversa, qadriyat ishlamasa, u jamiyat bo'lmaydi. Qonunni baribir, misol uchun mezoni ham bo'lish kerak, qadriyatimiz ham ana mezoni bo'ladi-yu, o'sha o'zbeklarni. To'g'ri, lekin shunga masalan o'sha birinchidan men qo'shilmayman, bunaqa qonunni eshitmaganman. Agar bo'lsa, menga keyin ham tashlab berishingiz mumkin. O'zim ham qidirib ko'raman. Agar rostdan erli ayol deylik, bitta mana shunaqa yomon ish qilayotgan paytda ichki ishlar kirib borishga haqqi bor degan narsa men ishonmayman, bo'lmasa kerak. Bilmayman ham, lekin qarab ko'rishga harakat qilaman. Menimcha yo'q. Qarang, mana bitta shu gapingizga anaqa uzr gapingiz bo'ldim. Erini, ikkinchi xotinini bilib turib ustidan yozib yuborgan ayollarni ko'p eshitgansiz, to'g'rimi? Ikkinchi xotinini bilib, qonunda ikkinchi xotinlikka ruxsat yo'q o'zida. Bor. Ikkinchi xotin yo'q, qonun. Yo'q, ikkinchi xotinga bizda qonunda ruxsati yo'q. Agar xotini yo'q. Yo'q. Misol uchun xotini o'sha erini ustidan yozib yuborsa, unaqa qiladi. Lekin eri xotinining ustidan yoza olmaydi. Unaqa qonun yo'q. Shuni eshitdim yaqin. Eri o'sha xotini ikkinchi agar erli bo'ladigan bo'lsa, unga qonun yo'q ekan. Lekin bu taraflama lekin bo'lish kerak menimcha. Agar xotini ham erim boshqasi bilan qilyapti, eri ham meni xotinim mashti zino qilyapti, men kuzatib yuribman, dalil bo'lish kerak deganda 02 chaqirib ichkariga kirishga, men 100% menimcha kirishga haqqi bormi yo'qmi bilmadim, lekin ayblashga u ayol aybdor bo'ladi va o'sha jarimaga ham tortiladi. Javobgar bo'ladi. Guvoh sifatida masalan ichki ishlar kelishi mumkin, lekin menimcha uyi ichkarisiga kira olmasa kerak. Chunki masalan ofitsialniy order kerak uyga kirish uchun. Masalan suddan qaror bo'lmasa, haqqi yo'q-da. Masalan, o'tda deylik, qanaqadir ham jinoyatchi borligi aniq bo'lsa balki. Endi xullas biz hozir spekulyatsiya qilamiz, qonunni to'liq bilmaymiz, bundan foyda yo'q. To'g'ri, shunaqa eri o'tda, meni ayolimni zo'rlayapti, olib kirib ketdi desa, order kerak emas. Misol uchun, ani o'tda ham shunaqa ma'lumot bo'lgan, o'zi ham bilgan 14-16 yosh qizmasligini, lekin bilyapti, qonunda hozir 16 yosh desam keladi, voyaga yetgan desam, o'zimni ham ertaga olib borib kelib boshqa 16. O'tda er ham aqllilik qilib, misol uchun aqli bor er aytadi, xotinimni zo'rlayapti, menimki buzlaring eshigini olib kirsa, ular kirib buzishga haqqi bor. Chunki agar ertaga har qatdan zo'rlayotgan, urayotgan bo'lsa, ichki ishlar javob beradi, sen eshigini buzmading deydi. Ular order olib, ruxsat olguncha ishini qilib bu yoqda chiqib ketib qoladi-yu, shu narsasi ham bor. Yo'q, lekin men qo'shilmayman unaqa qonun borligiga baribir. Guvoh sifatida chaqirish mumkin-da. Mayli, mavzu bo'yicha-da baribir ham. Endi xullas adashmasam baribir ham umumiy ma'no, masalan, unga qo'shildik, menimcha o'sha xo'p yomon ish qilgan, agar qilgan bo'lsa, men hali ham 100% ishonmayman qilgan-qilmaganiga. Endi masalan, diniy tomondan o'zi javob beradi. Qonuniy tomondan bo'lsa, endi o'ylaymanki men, masalan, hozir 9 tasi hali ham o'sha nimada turibdi? Nima deydi? Tergovda, prokuratura tekshiryapti. Yana meni eng katta qaytarib turgan narsa, shu to'liq nima deydi, ichki ishlar tomonidan o'tib ketishdan o'sha исторический data bo'yicha va mana shu o'sha sud tizimi, ichki ishlar tizimi bir-biri bilan juda yaqin ishlashi bo'yicha, masalan, prokuratura bir-biri bilan yaqin ishlaydi va hech qachon o'sha o'zbeklarda bekor ishlar nima yo'q, qarg'a ko'zini cho'qimaydi deydi-yu. Bekorga emas deb o'ylayman-da. Masalan, o'sha prokuratura qarshi bo'lganda bunga, anu bolani magazinchini chaqirib qo'rqitib bo'yniga nimadirlar qo'ymoqchi bo'lishibdi-ku, o'zi intervyu berib chiqdi-ku yaqinda. Agar bu yerda prokuratura bilan anu sud tizimi yo oqlovchilar birga bo'lmagan, prokuratura 100% anaqani
ichki ishlar ayblayapti bu yerda. Gulirani uni oqlayapti. Bu yerda ancha u taraflarga tanish bilishlik bo'lmagan. Sud ham katta ehtimol bilan o'shani katta rezonans bo'lib ketdi-yu, shov-shuv bo'lib. Butun O'zbekistonda anaqa yo'qmi, ayol ifatini oqlaydiganlar yo'qmi, u yoq bo'lganga, menimcha bosim bilan ham 4 yil bergan. Ertaga ko'ra sud уже yana vaziyat o'zgardi, 50-50 bo'lib qoldi. 4 yildan oqlanadi o'sha. Ular oqlanish ehtimoli hozir 100%. Endi masalan aybdor bo'lganda ham oqlanish ehtimoli O'zbekistonda juda yuqori ichki ishlar xodimlarini. Masalan, ko'p ko'rganmiz-ku, kirib ketadi, deylik 8 yil beriladi, amnistiyaga tushadi yoki yaxshi xulqi uchun chiqib keladi-da tez. O'zi shundoq ham, chunki o'sha organda ishlaganligi uchun. Endi juda katta jinoyat qilmagan bo'lsa, qotib qoldingiz. Okay. Mayli, bilmayman. Bir soatcha gaplashdik. Endi hamma o'zini fikrini aytdi. Xo'p, chiqib ketdilar. Men hozir yana kirgan bo'lsalar, qaytarib hozir. Xo'p, tashab qo'ydim. Xo'p, bir soatcha gaplashdik. Menimcha baribir ham 100%. Endi masalan men aytaman, men bu yerda adolat bo'lishini xohlayman, lekin 100% hammamiz ko'rmaganmiz nima bo'ldi, nima qo'ydi. Men bu berilayotgan dalilni ham hamma narsani 100% aniq qilishga yetarli deb o'ylamayman. Chunki o'zini o'zi oqlamagan bo'lardi deb o'ylayman va ular qamalmagan bo'lardi deb o'ylayman. Qanchalik jamiyatda bosim bo'lishiga qaramasdan, endi O'zbekiston sudlari nima deydi, unchalik emas u, nima deydi, jamiyatdan juda kuchli bosim bo'lgan paytda shtobi ichki ishlarga nima beraveradigan darajada emas deb o'ylayman. Yana bilmadim. Qo'shib berdim yana hozir. Tashladim sizga. Qo'shilsangiz bo'ladi. Xo'p. Qo'shilsangiz bo'ladi. Uzilib qolganini bildim, tashab qo'ydim yana qaytadan jonliga kirsangiz bo'ladi. Lekin o'sha bir soat gaplashdik, bilmadim. Hamma o'z fikrini bildirdi. Rahmat vaqtingiz uchun. Qanday bo'ldi join.com nega? O'zi oyoq bilan borgan. Hozir. Xo'p, o'shanga hamma bilmadim o'z fikrida qoladimi. Umuman olganda baribir men o'ylayman. Masalan, deylik, biza o'sha xalq nomidan chiqqan odam tomonidan turganimiz yaxshimikin deb o'ylayman oxir oqibatda. Nimagaki, ya'ni o'sha narsa, masalan, deylik, o'sha ayol nohaq bo'lsin, o'sha ayol gunohkor bo'lsin, yomon ish qilibdi. Ayol hozir tuhmat qilayotgan bo'lsin-da, yaxshi emas. To isbotlanmaguncha aniq bilmaymiz. Lekin tuhmat qilayotgani isbotlanguniga qadar baribir ayollar orqasida turib turganimiz yaxshi deb o'ylayman. Chunki ayollik kuchi nisbatan ichki ishlarga qaraganda kam deb hisoblayman-da. Masalan, bitta ichki ishlar eng oddiy xodimni o'sha qo'yib, bitta oddiy fuqaroni qo'ysangiz yoki deylik, mayli bu direktor ekan degan taqdirimizda ham bitta bilmadim, bir ofitser yoki serjant yoki kimdir qo'ysangiz, baribir ichki ishlar xodimida kuch, mana bu tanish bilish yoki o'sha kuchini o'tkaza olish qobiliyati kuchroq qo'lida borda ularni. O'shani hisobdan jonligingizni saqlab menga jo'nating. Xo'p, keyin jo'natishga harakat qilaman. O'shaning uchun ham aytamanki, hozircha hammasi isbotlanmagunicha baribir ham ayollar orqasida turib turishimiz kerak deb o'ylayman. Endi bu yoqda hozir diniy masalada biz gaplashmadik. Mayli, yomon gapirmaydi, xullas bitta odam o'sha ayolni oqlayotganlarni bir diniy fatvo berardilar, u haqida gaplashmadik, lekin unga umuman qo'shilmagan bo'lardim. Mayli. Xullas kalom, o'shaning uchun shu xulosani o'zingizlar qilasizlar. Menimcha fikr oxir oqibatda hammada o'zgarmasa kerak deb o'ylayman, lekin bu uchun urush kerak emas, chunki hozir hamma urush yuribdi-da O'zbekistonning ichida, mana shu uchun. Bir tomondan keladi, o'zi nimalarni aytadi, gaplashmaydi. Ayniqsa izohda, kommentlarda gaplashishadi, qo'pollashishadi, undan foyda yo'q. Agar to'g'ridan-to'g'ri gaplashadigan bo'lsanglar, ancha narsalar o'zi juda yaqinlashib qoladi. Agar kommentda gaplashsanglar, hamma narsa bundan uzoqlashib ketaveradi, qo'pollashiladi. O'shaning uchun yuzma-yuz yoki telefonda gaplashish kerak. Ancha o'sha mavzular ancha yaqinlashib, fikrlar ancha yaqinlashib, ba'zi bir o'rinlarda balki fikrlaringiz o'zgarar, ba'zilarida balki o'zgarmas. Lekin oxir oqibatda baribir buni o'sha qanchalik miqdorda adolatli bo'lsa-bo'lmasa o'sha sud hal qiladi-da. Shar'iy tomondan hal qilinmaydigan masala bu. Tuhmat qildimi, tuhmati uchun javob bersin. Men muammosi yo'q.
lekin bunga diniy bir tus berish kerak emas deb o'ylayman. To'g'ri, odob axloq normalariga to'g'ri kelmaydi. Lekin biz diniy tus berganimiz bilan unga diniy jazo bera olmaymiz-da. Qo'limizda unaqa instrument yo'q. Biz huquqiy davlatda yashaymiz. O'shaning hisobidan huquqqa tayangan holatda huquqiy baho berish kerak. Masalan, odamlar unga diniy baho berib, o'zi nafratlanishi mumkin, yomon ko'rishi, uzoqroq yurishi, jamiyatdan ajratishga harakat qilishi mumkin. Lekin jazoni o'sha sud orqali o'sha strukturalar berish kerak oxir oqibatda. Masalan, qanaqa tuhmat qildimi, tuhmat uchun adashmasam qamoq jazosi. Okay. Ishlot shekilli o'chib qoldi o'yladim. Tuhmat uchun adashmasam qamoq jazosi yo'q deyishdi. Masalan, agar tuhmat qilgani isbotla, mana bunaqa narsada, masalan, hozir agar o'sha ayolga qarshi ayolni haq deb tasavvur qilib turaylik 5 minutda. Agar mana shu ketishda davom etsa, ayol haq bo'lsa-da, masalan, unga qarshi chiqayotgan materiallar kesilgan balobatlar bo'lib chiqsa, deb tasavvur qilaylik, mayli. Shunaqa paytda nima deydi? Men bu tomonda babram qolib ketadi-da o'zi. Ya'ni shu bilan undan keyin chiqishi mumkin bo'lgan haq, o'zini haq deb o'ylagan odamlar ham boshqa qaytib o'sha ovozi chiqmay qoladi. Ularning ovozini ushlab turish uchun ham toki to'liq isbotlanmagunicha babram nisbatan ayolga ko'proq yon bosib turish kerak deb o'ylayman. Ana u bo'yicha masalan aytishyapti-yu, ayollar yonidan o'tganlarni san o'zing yaqinlaringda shunaqa bo'lsa nima qilarding deb. Xuddi shu savolni sizlarga ham bergan bo'lardim. Agar sizlarni yaqinlaringizga ham sizlarning tasavvuringlar bo'yicha u ish qilgan degan shart bilan shu gapni aytasizlar-da. U shu ish qilgan, o'shani hisobidan sani yaqinlaring orasida shunaqa voqea bo'lsa nima qilarding deyapsizlar, to'g'rimi? Endi qilmagan tomondan o'ylasanglar, shu ish qilmagan, menga tuhmat qilishyapti deyotgan bo'lsa va o'zini haq huquqini himoya qilayotgan bo'lsa-da, xuddi shu ayol sizni yaqiningiz bo'lsa, unda nima qilardinglar? O'sha sizlar qo'yayotgan ayb o'zingizlarga qaytib qolgan bo'lardi. Ya'ni diniy tomondan ko'rib, bilib, ushlab ko'rmasdan turib to'liq baribir ayblab yubormaslik kerak deb o'ylayman. Men videolarga to'liq ishona olmayman. Chunki hozir istalgan narsani juda ham chiroyli qilib montaj qilsa bo'ladi, baribir ham. O'shaning uchun baribir ishona olmayman. Ayniqsa u video suddan keyin chiqib kelsa, qamalgandan keyin chiqishidan nima foyda? Videoni chiqishini o'zi ham aslida o'sha xodimlar va o'sha kim aralashgan bo'lsa, o'sha aralashganlar orasida qonun buzilishi aslida. Ularning haqqi yo'q edi bu videoni chiqarishga. Bu videoni chiqarishdan asosiy maqsad o'sha qamalgani uchun deylik tuhmat sifatida o'zini keysini ko'tarish xolos. Masalan, u ham to'liq isbotlangani yo'q. Nimaga hali ham 9 tasini ishi tergovda turibdi. Xullas shunaqa gaplar, bilmadim. Oxirini ko'ramiz, sud hal qiladi. Sudda har narsa chiqishi mumkin. Hattoki deylik o'sha 9 tani qamagan holatda ham balki rostdan bu ayol tuhmat qilayotgan bo'lishi ham mumkin. Chunki O'zbekiston sudlarini deylik ishonchli, masalan Amerikada ham shunaqa sudlar bor afsuski, 100% sudga ham ishona olmaysiz. Lekin iloji yo'q, oxirgi qarorni qabul qiladigan joy bu sud. Qanchalik adolatli uni keyin ko'ramiz, xudo xolasa. Shu boshqa hech narsa deya olmaymiz deb o'ylayman. Buni xo'p, Reelsga qo'yishga harakat qilaman va o'sha yerdan to'lig'ini ko'rsanglar bo'ladi. 1 soatdan oshiq bo'ldi, bilmayman. Balki o'chirib tasharman, chunki juda uzun bo'lib ketdi. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar. Fikringlar bo'lsa, iltimos sizlardan o'sha madaniyat bilan, odob bilan bemalol yorishinglar mumkin. Agar endi oxir oqibatda bu ish oxirini endi sudda ko'ramiz, suddan natijasini bilib olamiz. Rahmat, hammaga sog' bo'linglar.